Robin Hood haqidagi qissani ko'pchilik eshitgan. Hech bo'lmaganda mazkur hikoya asosida ishlangan filmlarni ko'rganmiz. Gollivudning o'lmas mavzularidan biri bu. Xo'sh, o'sha Robin Hoodni Namanganning Navbahor klubiga nima aloqasi bor? Aloqasi bor, balki buni ko'pchilik hali his qilmagandir. Lekin lochinlarning juda ko'p xislatlarini men aynan Robin Hoodga o'xshataman. Robin uning ismi, Good esa laqabi. Ingliz tilidan tarjima qilinganda yaxshi degan ma'noni anglatadi. Boylar, dvoryanlar, gersklar va hatto qirol mol-mulkini talon-taroj qilgan bu alamzada asilzoda o'sha boyliklarni tumanli o'rmonlarda yashirinib yurgan ochnahor, uysiz va yersiz aholiga tortiq etganligi uchun ham Robin Hood, ya'ni yaxshi degan taxallusga ega bo'lgan. Mavsum boshidan buyon o'z maydonida mag'lubiyat nimaligini bilmay kelgan Navbahor klubi afsuski mehmondagi ayrim o'yinlarda kutilmagan vaziyatda imkoniyatni qo'ldan boy berib qo'ymoqda. Qo'qondagi alamli mag'lubiyat esingizda, Sug'diyonaniku gapirmay qo'ya qolay. 12 daqiqada o'tkazib yuborilgan 3 ta gol. O'tgan mavsum chempion bo'lgan Lokomotiv va bu mavsumda peshqadamlar qatorida borayotgan Bunyodkorni o'z maydonida esankiratib qo'ygan Navbahor turnir jadvalining eng so'nggi pog'onasidan o'rin olgan Neftchi bilan o'z uyida ochkolarini bo'lishib oldi. Bu holat sizga Robin Hoodning boylardan olingan tillalarni o'rmon aholisiga tortiq qilganini eslatmayaptimi? To'g'risi, lochinlarning 10-chi turdagi zafarga ko'pchilik ishonch bildirmagandi. Chunki raqib jamoa Buxoro so'nggi 5 ta turda shunday o'yin namoyish etdiki, Ulug'bek Baqoyevni Zidanga tenglashtiradiganlar topilib qoldi. Murabbiy ajoyib imkoniyat va golmi? Gol! Lekin Robin Hooddagi alamzada bo'lgan lochinlarning Buxoro arklari orasidagi ovi baroridan keldi. Ular eski an'anaga sodiq qolib, yana kuchli jamoani taslim qilishdi. Aslida Superligadagi jamoalarni darajasi haqida fikr bildirish balki noo'rindir. Men bu o'xshatishlarni ularning turnir jadvalidagi o'rni va avvalgi mavsumdagi ishtiroklaridan kelib chiqib gapirdim. Lekin Navbahorning har bir muxlis kabi men ham ertak so'ngida yaxshi xotima topishiga orzumandman. O'ylaymanki, Navbahor ham xuddi Robin Hood o'z qirolligini qaytarib olgandek, qachonlardir qo'lga kiritgan va muxlislari sog'inib yashayotgan natijalarni bizga tortiq etadi hamda o'z taxtiga ega bo'ladi.